Bugun O'zbekistonda boshlanadi. Barcha tayyor tursin. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Videodan to'liq xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video roliklarimiz ostiga bir dona like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldiring. O'zbekistonni magnit bo'ronlari oyi kutib turibdi. Eng kuchlisi bugundan boshlanadi. 1-maydan 16-mayga qadar magnit bo'ronlari bo'ladi. Magnit bo'ronlari paytida o'zingizni asrash uchun oddiy tavsiyalar: ko'proq suv iching, uxlash rejimini saqlang, jismoniy va ruhiy yuklamalarni kamaytiring, qon bosimingizni nazorat qiling, spirtli ichimliklardan voz keching va kofeni cheklang, ekranlar oldiga vaqtini qisqartiring, deyiladi xabarda. Eng so'nggi yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, videoroliklarimiz ostiga bir dona like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qoldiring.